bunchalar avj olib ketmoqda zino ayanchli bo'lmoqda yashash kun sari o'ziga qo'yishib o'zgacha bino niqobla kezishar malak singari odamzod bir zumga atrofingga boq ildizin quritding axtu vafoni zamin bosdi zino kerilib shu choq nahot o'rni bilak kayfu saponi yotmagil g'aflatda ochgil ko'zingni maqsad asli nedir ketding qay tomon zino botqog'iga bulg'ab o'zingni bir kirib chiqolmay yuribsan hamon hayronman yer qanday ko'tarar sizni har bitta gunohing o'zingdan og'ir nahot shuncha oson unutmoq o'zni yegan harom luqmang tuyulmas taxir kelajak avlodga ibratmi bu ayt hali kech emasdir qalb ko'zingni och halol bo'lib yasha harom yo'ldan qayt zino botqog'idan o'zing olib qoch zinoga berilsang darding bedavo tortaverar qayta qayta domiga o'zingga shu yo'lni ko'rdingmi ravo nahot dog' tushirsang ayol nomiga nafaqat ayollar balki erkak ham zinoga bog'lanib qolgan chambarchas alamdan ayoli ko'zlarida nam hayotdan to'yishar ololmay nafas mard bo'ling erkaklar tiying o'zingiz juftingiz hayotin qilmangiz xazon sabrla kutmoqda oqlab yuzingiz ayolingiz qadrin sotmangiz arzon u sizni harnedan qo'yadi ustun kifoya bo'ladi shirin so'zingiz yarim ko'ngli bo'lar siz bilan butun sovutmang yoringiz sizdan o'zingiz suykalmoq istasa begona ayol aqlli ish tutib yo'lni ko'rsating deng ko'z hayoting qilmagil uvol zinodan saqlaning deya o'rgating ayollar zinosi eng og'ir gunoh bulg'ashar tap tortmay ayollar sha'nin yengil hayot uchun qidirib panoh o'zga berib baho sotishar tanin erlari kezishar misoli dayus cho'ntakda pul bo'lsa yetar unga bas ko'pi kecha olmay yuradi ma'yus xuddi o'z ayoli qurgandek qapas ey ayol avramoq istasa erkak javob til tagida doim tursin shay oilang muqaddas unga bo'l tirgak deya kayfu safo shayton suvimay zino asli nima zino bu olov kuydirib kul qilar jismu joningni jannat qilmas qabul do'zax beayov do'st bilgan shaytoning so'rmas holingni ruhing bo'ysunganda shaytonga magar vujuding qaltirar qadar yonida berilmang zinoga sochsa tillo zar javobi og'irdir Alloh oldida